Shohrux Hamdamov. Nima to'polon qilib yuribsiz? Befarosat shou-biznesda insonlarimiz bordi. Xuddi bir gadoyga bermasakan degandek bo'lgandi. Endi bilmadim, ular uchun aktyorlik gadoydir, lekin grimyor ham kelib kino olyapti hozir. Bo'ldi shunaqa situatsiyalar. Birinchidan ichkilik. İkinciden nasha. Üçüncüden hozirda yoshlarimiz dorilar chakib yuribdi, qanaqa ichib yuribdi. Bir tin bo'lib ketdi-da serial suratga olish uchun osmon. Ishlardim, qarasam hamma foydalanib tashlayotgan ekan-da mendan. Kinoimiz shunaqa ekan-da, men boshqacha tasavvur qilardim-da kino sohasini. Uje pikka yetib kelyapti. Masalan, Marvel sizni ssenariyingizni olishi mumkin-da, lekin shuni o'zbek kinoga olib borsiz, rostdan eshigiga kelgan 200 ming to'langan eshigiga aktyorga 160 ming to'langandi. Professional aktrisasi deb bo'ldi, men o'zbek filmda ishlayman. O'zbek filmga boring, boshqa ish qilmang, ochizdan o'lib ketasiz. Hozirgi kunda Shohrux Hamdamov aynan Sitora Alimjonova bilan o'rtalarida ishqiy munosabat bormi degan savollar. Mandaqa narsa bordi, hayotda sizlarga bitta sekretni ochaman. Assalomu alaykum. Yana uzoq kutilgan vaqtdan keyin sizlar bilan birgalikdamiz. Almedia kanalida aynan ochiq suhbat loyihasida bugungi sizlar juda ham sevib kutgan. Hozirgi kunda o'zbek shou biznesida juda ham mahoratli aktyor va juda ham ko'pchilik sevib kuzatadigan va jiddiy obrazlarni asosan yaratadigan aktyorimiz mehmonimiz Shohrux Hamdamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tarjimayapsizmi? Rahmat, shunaqa qimmatli vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun. Sizni chaqirishingiz oson bo'lmadi? Nimaga? Bittida keldim-ku, unaqa. Bittida kelmadingiz. Chunki oldin ham sizga bog'langanmiz, imkon bo'lmagan, albatta syomkada bo'lgansiz. Aynan Sevgi seriali paytida. Yo'q-ku. Bizda ochiq suhbat, shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri napadenalar bo'lishi. Gapiraman. Xo'p, bugun aynan muxlislaringiz tomonidan kelgan savollar bilan murojaat qilamiz va bugungi kunda qanaqa shou biznesda bo'layotgan voqealar va sizlar aynan uyushtirayotgan to'polonlar haqida suhbatlashib o'tamiz. Oldin aynan muxlislaringiz uchun sizni yaxshi tanishsa ham bir o'zingizni avtobiografiyasi haqida gapirib o'tsangiz. Men Qo'qon shahrida tug'ilganman. 1995-yil. Onam adam tarafla endi ota-bobolarimiz Qo'qonga taqiladi. Va uydagilarim 80 İkinci yıl mı? Toshkentga kelishgan edi. Shu yerda o'qishgan, shu yerda yashashgan va onam stomatolog bo'lib ishlaganlar. Dekretga chiqib Qo'qonga qaytib ketganlar. Men o'sha yerda tug'ilganman. Keyin yana qaytib kelib, shu yerda hozir yashab yuribman. Biz bilamiz, lekin ba'zi bir muxlislaringiz bundan xabardor emas. Hozirgi kunda Shohrux Hamdamov oilalimi yo'qmi degan savollarga o'zlaridan javob olishingiz mumkin. Albatta oilali emasman hali. Buni hamma bilishadi. Oilali bo'lish plan bor mana shu yillarda. Lekin nimagadir sal qiyin bo'lyapti. Hozir endi ish ko'p birinchidan. Endi ishni bahona qilib bo'lmaydi. Lekin birinchi o'rinda hozir karyera deydi-yu. Karyerani qilib bo'lgandan keyin xudo xolisa oila qursa bo'ladi. Hali yoshmiz ham deyolmayman. Уже qarib ham qoldik. 26 Sekin 26-da. Yaqinda 30 bo'ladi-da. 30 bo'lishiga bor hal 4 yil ichida uylanish niyati yo'qmi deyman? Ha, bo'ladi, xudo xolosa uylansam kerak, inshaalloh. Ana. Qadrli aziz muxlislar, ya'ni qizlarimiz xotirjam bo'linglar, oilali emaslar hali. Juda ham ko'p shu savol kelgan. Aynan Sevgi serialidan keyin ko'pchilikda qiziq bo'lgan mavzu bu Sitora Alimjonova. Hozirgi kunda Shohrux Hamdamov aynan Sitora Alimjonova bilan o'rtalarida ishqiy munosabat bormi degan savollar. Ha, yo'q. Sitor meni o'rtog'im, qiz o'rtog'im deydi. Aktrisalar ichida o'rtog'im ko'p edi mana shu yillargacha. Keyin kamayib ketishdi, chunki orqadan g'ibat qilib yurishdi. Endi ayol baribir gapirib qo'yar ekan-da tili bilan yuradi-yu. Shu bilan keyin endi ko'prog'i. Sitor misol, men Sitorani hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Men biz o'sha Sevgi serialida tanishganmiz. Sevgi seriali bir yarim yil davomida suratga olingan bo'lsa, shu yerda biz o'zi Sitor bilan oldin chiqish olmayman deb yurardim. Ana bo'ladi-yu. Boshqacha xarakterli deb o'ylardim, lekin xarakteri zo'r, biz hozir o'rtamiz, ko'pchilik shu mish-mishlar tarqatishdi va uni YouTube'da ham etib o'tdim, chunki o'zimga ham gapirishdi-da ko'chada. Ko'pchilik aytadi, o'rtoq bo'lmaydi. Nimaga o'rtoq bo'lmaydi?
Doğru, yakın ortağı bulmaz. Oğul bola bilen kız bola. Lekin rastayın edi, ortağı buluşu mümkün. Lekin şuna ki payet bola da, kız bola, oğul boladan yakışıra ortağı buluşu mümkün değil. Ben ama şuna ki. Mesela, şimdi biz dertleşemiz diyor muyum asit orbadan? Ortağı. Lekin yakışı dostuz. Da. Şahruh Hamdamov. Nima topalon qilibsiz? Nima qilman? Hozir hammaga qiziq bo'lgan mavzulardan biri bu aynan hammaning xabari borki, Shahzod Sultonov. Ya'ni o'zini benuqson deb biladigan Shahzod Sultonov sizni UzReport kanali orqali ochiqdan ochiq yulduzlar jangi deb ringga taklif qilgan. A, u jangmi bu, sirk emasmi? Ya, bilasizmi, endi bizda PR degan narsa juda ham kuchaygan. Chorni PR deyishadi. PRchi xonandalarimiz bor, aktyorlarimiz bor. Siz PR qildik demoqchimisiz? Yo'q, naoborot, men PR qilishga qarshiman. Ular PR qilmoqchi bo'lishdi. Lekin ularni o'sha kanalni obro'yi uchun yoki kimdirlarning obro'yi uchun men hech qachon borib o'sha ringga chiqmasdim. Agar berganda bir 500 million so'm yoki neşe bildir pul bergende, urush berishimiz mümkün idi. Çünkü nimaga? Pul beradi, gonorariz olasiz. Tekinge bronu, obro'yini ko'tarmaysiz, to'g'rimi? Demek bu orta elada hiç qanaqa nizo bo'lmagan. Shunchaki kanal uchun uyushtirilgan ring demoqchimisiz? Yo'q, nizo bo'lgan. U nizo o'tgan yili tochka qo'yilgan edi. Lekin oraga ani qora mushuk o'tadi deydi-yu. Bitti ikkita befarosat shou biznesda insonlarimiz bordi. O'sha insonlar Shahzodni balki yo'liga solmoqchi bo'lgandir. Yoshlik qilib qo'yib, eshitib qolgan bo'lishi mumkin uni. Endi shu bilan kanal bu yoqdan unga taklif bergan, u ham mayli, misol ularni gapiga kirib qilgan bo'lishi mumkin. Keyin biz ko'rishib oldik, gaplashdik. Hammasi yaxshi, kelishdik. Endi hamma xato qiladi-yu. Alloh uchun uzr so'raldi. Men ham uzr so'radim. Nimadir qilib qo'ygan bo'lsam agar dedim. Shu bilan kelishib, hozir yaxshi. Biz buni Instagram sahifasidagi storiyalar orqali ko'rdik. Ya'ni bu narsalar bizgacha yetib keldi. To'g'ri tushunasiz, endi kasb taqozosi. Hamma yoqdan surishtirib bilib olamiz. O'shaning uchun Shahzod Sultonov post qo'ydi, ya'ni istoriya qo'ydi. 2 kun 1 kun oldin azizlar ko'rib turganingizda Shohruh Hamdamov qo'rqdi. Mana o'zi atkaz qildi. Ya'ni siz qo'ygan istoriyadan so'ng o'zi atkaz qildi, ringga kelmadi, shunaqa gaplar. Ochiqchasiga jangga chaqirdim, mana mart bo'lib kelmadi degan istoriyalar qo'yildi, shunga yaqin gaplar. Undan keyin o'sha kelishuvdan keyin biz kelishib oldik, do'st bo'lib qoldik. Mana yaxshi hozir hammasi va yana ozgina muddat o'tmasdan Shohruh Hamdamov tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman deb Shahzod Sultonov tomonidan tabriknoma turibdi. Shu darajada yaqin do'st bo'lib ketdinglarmi shunda? Yo, endi nima desam bo'ladi? Boy aytdim-ku, bir-birimizdan Alloh uchun uzr so'raldi. Bu degani bo'ldi. Qoldi orqadagi narsa. Bu yog'i endi yaxshi davom etadi. Misol, qanaqadir gap-so'zlar, baribir bitta insonni kimdir yomonlasa, undan so'ramasa, o'zini fikr bilan o'ylab yuraveradi-da, kelib gapirsa, yoki o'rtoq samamniki bo'ldi, yoki dugona samamniki qilding desa, bir-biri qachonki natetatet gaplashsa, ana o'shanda tushunmovchiliklar yengiladi, ya'ni ortda qoladi. Birovlarni gapi bilan yurishib bo'lmaydi-da. O'shaning uchun endi paytida gaplashilmagandir balki, menga masalan menga telefon qilgani yo'q yoki shunaqa gaplar yuribdi degani yo'q. Endi bilmadim. Endi meni yo'lim boshqa, uni yo'li boshqa. Uni ko'p aytganman. U tanlagan yo'li boshqa, meni yo'lim boshqa. Bizlarga umuman bir-birimizga raqobat yoki mamnaqa narsa umuman bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Chunki uni yo'li boshqa, meni yo'lim boshqa. Men yo'limni topdim deya olmayman, lekin men bilaman, hozir meni yo'lim de hiç kim yok hazır. Çünkü zerikarlı böyle yaptı sal. Mesela kariyerde, rakabat daşı, ne madırla, çünkü sal zerikarlı. Kanı çıksa. Siz demek üstüra mısınız? Yok ki sizden üstüne bağlı mısınız? Ya üstüra diş, o natoru narsa. Etom ben, yönelişi etom ben. Yönelişi izle demek. Şahzat Kazan'ın hanındalığı kolurdu. Mesela bir hanında bu muyum ben? Mesela Azra Metif degen aktörümüz var. Uyan hem hanında, hem aktör. Şuna kadar. Şimdi ko'p hozir yo'nalishda aktyorlarimiz boshqa yo'nalishlarda sinab ko'radi.
Ben o'sha eski ustozlarimni, Sarshamalda Xanov, Karim Mirxodirovlarning yo'li faqat kino aktyorligi bo'ldi. Meni boshqasi qiziqtirmaydi. Keyingi savolimizga yuzlanadigan bo'lsak, show biznesga yangi kirgan paytlaringizda sizni aynan Sardor Rahimxonni ona klipi orqali juda ham ko'pchilik yaxshi ko'rib, sevib kuzatdi. To'g'rimi? O'sha ona klipi paytlarida adashmasak, sizdagi istoriyalar, o'zingiz beradigan ma'lumotlarda sevgan insoningiz bo'lgan va ularning yuzini bo'ladi-yu, o'zi aytgandek rashqdan gullar bilan bekitib rasm qo'yardingiz. Menmi? Siz. Ha, yo'q. Ha. Shu darajada ma'lumotlar kelgan muxlislaringizdan sevgan insonim bor deb aytgansiz-da. Lekin nimadir bo'ldiki, show biznesda ko'tarilganingiz sari u inson haqida gapirmay qo'ydingiz va keyingi intervyularingiz uchun boshlandiki, sevgan insoningiz bormi-sa, yo'q deb javob beradigan bo'ldingiz. Shu gap qanchalik haqiqatga yaqin? Yo'q, menga qiziq bo'yaptiki, gullar bilan qachon men do'st rasmga tushgan ekanman, shunga qaram bo'lmadi. Shunaqa savollar kelgan. Qani rasm yo'qmi sizda? Menga savol kelgan. Ha, savol. Endi hamma yaxshi ko'radi. Bo'lgan, yaxshi ko'rganmiz o'sha paytlar, o'sha 4 yil, 5 yil oldin. Endi xarakter to'g'ri kelmagan ekan-da. Tan olaman, xarakterim og'ir, yaxshi emas. Lekin chidasa bo'lardi-da. Ayrilib ketishingizga sabab faqat xarakterimi? Shunaqa, xarakter. Ularning yoshi siz bilan farq qanaqa bo'lgan? 1 yoshmi, 2 yosh kichkina edi. 97 yildagi adashmasam. Rostdan sevganmisiz? Ha, shunaqa bo'lgan o'sha. Endi uni sevgi deb bo'ladimi yoki endi bilmayman. Hozirgi kunda endi oddiy bir shirin xotira bo'lib qolgan deydi-yu. Demak, eslanadi. Eslanadi. No, anaqa emas. O'sha payt nimaga meni jahlim chiqqan? Aktyorga bermas ekan onam degan gapni gapirgandi. Demak, kasb zararlashgan. Ha, kasb. Endi men jahlim chiqib ketgan ekan. Nima men gadoymanmi yoki? Siz baxtimas kasbni tanlagansiz demak. Yo'q, gap unda emas. Endi o'sha payt endi karyeradan boshlab, Xudoga shukr qilib ishlab yurgan paytim edi-da. I bir kun shunaqa dediki, "Shu aktyorga bermayman, duotdilar oyam" dedi. Endi men tushunmadim, o'zida xohish yo'mi boshida yoki oyisini bahona qotdimi yo rostdan oyisi shunaqa deyaptimi? I aytganman o'shanda, "Hali afsuslanasan oying bilan san." I vaqt o'tib afsuslandi dedi. Yo'q, u mayli, vaqt o'tib u qiz o'zi klipda suratga tushdi-da. Hozirgi kunda aktrisa demay faqat. Shunaqa, yo'q, aktrisa deyolmayman uni. Lekin bir qo'l urib ko'rdi. Alamdandir balki. Bilmadim endi. Men mayli omadini bersin. Inson sevsa alamdan bo'lishi mumkin-ku. Balki u qiz rostdan ham sizni sevgandi. Men bilmayman. Yoshli bo'lganda o'sha payt 18 yosh edim adashmasam. Mana uzoq 5-6 yil, 7 yil pachti bo'tgan bo'lsa, uni sevgi deb bo'lmaydi. Men lekin, не знаю. Demak, voz kechgan siz emas, aynan ula bo'lgan. Yo'q, bu naborot. Men etib ketib o'rganman. Balki misol harakat qilib ko'rsam bo'lardi. Oyisi bilan gaplashsam bo'lardi. Shu bitta bir og'iz gapi, ya'ni aktyorga bermayotganlar oyam, u jahl qilib aytmagan, naborot xafa bo'lib aytgan. O'sha menga tegib ketgandi, oyinga yetib qo'y, mayli omadinglarni bersin deganman. Bitta shu gap bilan tugashiga arzimaydi. Ha, endi bu gap pojizni nima desam bo'ladi. Umr oxirigacha yetadi-da. Xuddi bir gadoyga bermas ekan degandek bo'lgandi. Endi bilmadim, ular uchun aktyorlik gadoydir lekin. Lekin men shuni bilaman, baxtli bo'lsin. Turmushga chiqayotgan bo'lsa yoki turmushga chiqqan bo'lsa, lekin bizani aktyorlik kasbimiz yaxshiroq deb o'ylayman. Tushunarli. Xo'p, show biznesdan Malika degan qizga uylanmoqchi bo'lgan ekansiz, shu xabar keldi bizga. Kim ekan u? Endi buni sizdan so'rayapmiz. Men ham siz, ya'ni siz mendan so'rayapsizmi? Bilmayman, sizdan so'rayapman uni. Bilmadik, show biznesda malikalar nechta? Shohruh Hamdamov uylanmoqchi bo'lgan malika aynan qaysi biri? Show biznesda unaqa qizi yo'q ekan, malika degan bo'lmagan ekan. Show biznesdan tashqarimi unda malika? Bilmayman. Qaysi qizi aytyapti, lekin tushunmayman to'g'risi. Bizga ham qorong'i bu savol. Bunga oydinlik kiritish uchun bu savolni biz aynan sizga berdik. Malika bo'lganmi? Bo'lgan. De. Show biznesda, balki show biznesdadir hozir. Endi show biznes boshqa, kino boshqa. O'sha qizning ismi Malika. Ha, shunaqa edi ismi Malika. Demak, mana haqiqat. Orada klipda chiqqan do'st-ku. Ha.
Belki çünkü show business değil gendir. Uşak kız ismi Malika uzun. Belki buluşu mümkün. Lekin show business dedi bu. Show business başka neresi değil. Hmm. Ben show business demen diyorum değil mi? Demek biz geçine kadar malumat yetki gendir. Yani. Belki ki gendir. Ben izleyeyim. Şimdi 5-6 yıl otik gitti. Orada pamitleyem, yengilenip gitti isim diyor doğrusu. Eğer sizge ağırlık kılmasa bu savol, insanın hayatı çünkü sevgi denem, başka denem, kora en otonadan son suyanadigan narsasi bu dostu bo'ladi. Hamamız, havarımız var, yani belki bilmeydiganlar ham bordir, lekin sizi 4-5 ta juda ham qalin, juda ham yaqin do'stingiz bo'lgan. Va eshitishimiz bo'yicha shu darajada yaqin bo'lgansizlarki, birga yashagan paytingizlar ham bo'lgan. Hozirgi kunga kelib shunchalik uzoqsizlarki, oddiy begonani ko'chada ko'rganda salom alik qilganda xuddi shunaqa, hattoki yuz ko'rmas lik darajasiga ham kelgan. Bunga sabab nima? Shunchalik qalin do'stlar bilan. Endi sababini hozir to'xtab o'tilish kerak emas. Endi shunaqa ekan. Shu siz aytgandek jonimizni beramiz degan do'stlarim bo'lgan. Birga yashagan, bitta uyda tuz yegan do'stlarimiz bo'lgan. Hozir biz yuz ko'rmas darajada. Sizga ham bu tanish holat emas mabodo. Juda. O'shaning uchun endi shunaqa ekan-da. Yaxshi. Yaxshiligi bo'lgan hammasi deb o'ylayman. Misol ham nimaiki bo'lsa yaxshiligi deydi-yu. Alloh har doim insonga anaqa misol dard beradimi yoki bir problema beradimi, hammasi yaxshiligi. Men afsuslanmayman. Shunaqa bo'lgan o'rtoqlarim, bo'lgan, hozir yo'q. Hozir bor, 2-3 ta o'zimni yaqin o'rtoqlarim bor. Hani 50 da elanib qolib ketgan. Og'ir kuningizda ham, yaxshi kuningizda ham hammasi har doim yonimda ular. Ko'p men sinayman demayman, men hech qachon sinamayman insonni. O'ylab qarasam, bo'lgan voqealarda sinalgan o'rtoqlarim ekan o'sha hozirgi yonimda yurganlarim. I har doim o'rtog'ingiz kam bo'ladi, i aka-ukangiz ko'p bo'lishi kerak ekan-da ko'chada. I lutsha aka-uka bo'lgan yaxshi, o'rtoq bo'lgandan ko'ra. Chunki aka deysiz, u uka deydi. Rastanya baba bo'ladi. Misol ko'p narsa uni misol ko'ngliga tegib qo'yadigan gap gapirmaysiz. O'rtog'ingiz bo'lsa gapiraverasiz-ku, ko'ngliga olmaydi deb. O'sha narsa ham balki ko'ngliga tegib sizdan xafa bo'lishi mumkin. Lekin aka bo'lgani uchun siz ko'p narsa gapira olmaysiz, shuning uchun atnashenya uzoqroqga boradi. Mana shunaqa hozir akalarim bor. Biz musofirchilikda ham birga yurdik. Hozir har kuni kechqurun birgamiz. Allohga shukr. Misol bir 10 kishidan oshib hozir aka-ukalarim bo'lsa, hamma tarafdan biz poddeshkadamiz. Xudoga shukr qilaman shunaqa insonlar bilan aka-uka bo'lganimga. Lekin ular show biznesda emas. Bizani mahallada hamiz. Bu savolni sizga berdim-u, lekin aynan do'st mavzusida sizni juda ham yaxshi tushundim, o'zingiz aytgandek. Bu savol ko'pchilikning chunki qiynaydigan nuqtadan biri. Qiyinchilik vaziyatlaringizda aynan shunaqa bo'ladi-ku, har bitta insonda hech kim ideal emas. Biz show biznesdamiz degani, biz idealmiz degani emas. Bizda ham muammolar bo'ladi. O'sha bo'ladigan muammoda, og'ir kunlaringizda, qiyinchilikda suyanadigan insoningiz bormi? Do'stlarning ichidami? Ota-ona albatta aka-uka jigarlar bo'ladi. U samasa bo'yi u. Endi shu endi hammani uydagilari bo'ladi birinchi navbatda, keyin do'stlari bor. O'sha siz aytgan aka-ukalaringiz ya'ni. Shunaqa. Любой taraflama. Xo'p, partnyorlarga to'xtab o'tamiz. Shu kungacha siz o'zingiz bo'ladi-ku, masalan, har ishda sevib o'ynagan partnyoringiz bo'ladi. Siz ba'zi bir partnyorlar bo'ladi, rol ijro etgiz, masalan, kelmaydi, ba'zi bir partnyorlaringiz bo'ladi, rolda o'zingiz yoyilib o'ynaysiz. Siz qaysi partnyoringiz bilan shu bugun kungacha juda ham anu mazza qilib ishlagansiz, ya'ni bemalol va bundan keyingi ishda kim bilan partnyor bo'lib rol o'ynashni xohlardingiz? Xohlardim deya olmayman. Chunki men ishlash xohlagan insonlar bilan ishlab bo'ldim. Hamma rejissyorlar bilan ham, aktyor, aktrisalar bilan ham bizni ishimiz davom etyapti, lekin siz aytayotgandek addacha bo'ladi-da aktyor bilan aktyor o'rtasida. Men shunaqa narsani xohlayman, lekin hali olmadim bu narsani. Misol sizga xohlagandagi sizga addacha impuls beradigan aktrisa yoki aktyor bilan ishlamadim hali. Bilasizmi nimaga? Bu men zo'r aktyorman yoki men yorvoraman deyishda emas. Masalan, har bir insonni o'zini ichidagi gradusi bo'ladi. O'sha graduska hali chiqmadi-da menda aktyor partnyor sifatida hech kim.
yomon demayman hech qachon. Masalan, shuncha aktyor aktrisalar o'ynadi, lekin anu qoni qolmayapman-da. Bilmayman endi. Mani dunyo qarashim boshqacha bo'lgani uchunmi? Yoki men ko'proq narsa xohlayapmanmi? Menda hali aktyor aktrisalarda anu bo'lmadi, mazza qilib ishladim deya olmayman. Rejissyorlar bilan ishlaganman. Lekin aktyor aktrisalarda bo'lmagan unaqasi. Kim bilandir partner bo'lib rol o'ynash demak, hozir sizda yo'q. Yo, istak, orzu bo'lmaydi unaqa narsa. Chet el aktrisalar bo'lsa. Ya, u endi u nima desam bo'ladi. Ushalishi mumkin, lekin ushalmasligi 99% bo'lgan orzu desa ham bo'ladi u narsani. Endi bilmadim. Chunki o'zbek kinoni ko'ryapsiz-ku ahvolini. Yengilanish deyishyapti nimadirlar, lekin keling o'zbek kino deganingiz o'zbek kinoga to'xtab o'tamiz. Hozirgi kundagi seriallar haqida fikringiz qanaqa? Ko'rmayapman deyinde. Yo, men to'g'risi ko'rmayman. Alloh tepam turibdi, dar o'zim o'ynagan serialni ko'rmayman. Men siz ham ko'rmaysiz. Ko'rmaysiz, lekin eshitadim. Ko'rasizmi? Ko'rasizmi o'zbek serialini? Endi bilmadim. Masalan, men umuman ko'rmayman. To'g'risi. Rol ijro etganlarni o'zi deyarli ko'rmaydi. Lekin uzoq yaqin, ya'ni quloqlar bor, boshqa bor, baribir ana quloqqa keladigan gaplar bor. Eshitishingiz mumkin-ku, to'g'rimi? Bu kino bunaqa bo'pti, bu serial bunaqa bo'pti. Yer yuzida 7,5 milliard aholi bor-da. 7,5 milliard aholidan hammasidan har xil gap chiqadi. Chiqib ketdingiz aziyat. Yo, nimaga? Men serialni misol yomonlashdan ham qo'rqmayman, yoki ularning aybini aytishdan ham qo'rqmayman. Bir tin bo'lib ketdi-da serial suratga olish uchun, xo'pmi? Ko'chadan kelib kechaga misol grimyor ham kelib kino olyapti hozir. Bo'ldi shunaqa situatsiyalar. Men grimyorman, sizdanmi bo'ldi-da, serial olmayman dedi. Endi nima deysiz endi? Shunaqa vazmoshni berib qo'ydi-da bizani o'zbek kinoyimiz va boshqa kanallarimiz. Endi men serialda suratga tushyapman. Men birinchi o'rinda partnyorlarga qarayman, sostavga. Kim bor? Professionallar bormi bunda ishlaydigan, ko'zga ko'ringan? Bo'lsa ishlayman. Yo'q, hammasi navichok bo'lsa ishlamayman men. I Mana bu interesni hammaga. Nech pul berasan? Shunaqa. Chunki nimaga? Oldin men ishlardim, puli interesni qiziq bo'lmasdi menga puli. Chunki upay ishim uchun ishlardim. Hozirgi darajaga kelmagan. Yo'q, darajada emas. Ishlardim, qarasam hamma foydalanib tashlayotgan ekan-da mendan. Chunki ular pul qilyapti bizana. YouTubega qo'yadi yoki kassa qiladi kinosi, nimadir-da. Lekin biz qolib ketyapmiz. Keyin qarasam, chuta bo'lmas ekan. To'g'ri kelsa ol, to'g'ri kelmasa yo'q. Menga hozir ssenariy qanaqa? Zo'rmi? Menga chiqishadi telefon qilib, aka zo'r narsa yozdim deydi. Siz o'ylamasangiz bo'lmaydi. U zo'r narsasiga men qiziqmayman. Davlat nech pul berasan? Mana shunaqa gaplashamiz bo'lgan. Ularga qarama, kameraga qarang. Chunki anaqa bo'lganda umidim so'ngan уже mana. Zo'r narsa proyekt kelishi menimcha kelmasa kerak deb o'ylayman. Yaqinda balki boshqa sohaga qo'l urarman, chiqib ketishim mumkin san'atdan. Shunaqa temalar ham hozir yuribdi. Shunaqa niyatingiz ham bormi? Demak, siz sevgan kasbim deb turib, kasbingizdan voz kechishingiz ham mumkin. Shunaqa. Nega bu ko'ngil qolishdanmi yoki? Yo, voz kechishda birovlarning proyektida o'ynamayman. O'zim olishim mumkin. Lekin o'zim olganda ham rejissyor, prodyuser yoki unaqa bo'lib chiqmaydi hech qachon. Rejissyor olaman yaxshi, chunki siz kadrda bo'lsangiz, sizga kimdir qarab turish kerak-da. Lekin o'sha qarab turadigan inson ham stoyish inson bo'lish kerak. Tushunasizmi? Men agar rejissyorlik qilsam aktyorlar chidolmasa kerak menga. To'g'risi-da. Yo, bu maqtanish emas, to'xtang. Nima? Men ololmayman impuls, tushunasizmi? Mana o'sha aynan sizlar bergan savolga hozir qisqa londa qilib, men savolni bermay turib, o'zlari javobni berib ketdilar. Mana o'zingiz aytib turibsiz-ku, kino olsam, mani prinsipim bor, ya'ni qarab turadigan odam effekti yaxshi bo'lishi kerak. Va sizni juda ham ko'p kuzatamizki, aynan jiddiy obrazdasiz. Balki hayotda ham, lekin seriallaringizda, kinolaringizda aynan shunaqa kliplaringizda. Bu narsani insonlar kibrga yo'ygan. Manmanlikka yo'ygan. Siz bu narsaga nima deb ota olasiz? Yo'q, endi cheksizda bu narsa. Qanaqa tushuntirsam ekan? Insonning ko'rinishi birinchi navbatda baho berib bo'lmaydi deydi, lekin bir xil insonlar bor, ko'rinishi yetib turadi kimligini. Lekin bir xil insonlarning ko'rinishi aldaydi. Men shunaqa insonlarni bilaman, ko'rinishi juda ham anu zilo yoki vahshiy o'xshaydi, lekin juda anu dobrodushniy insonlar-da ular. Tushunasizmi? Menga keladigan bo'lsak, o'sha misol o'sha obrazda bo'lmaydi, rollarim da shunaqa bir kibrli, ko'p insonlar aytasiz, osmondan deb o'ylaydi.
Belki bo'lishi mumkindir. Men ovozim qo'pol birinchidan. Gaplashishim qo'poldir. Muomila yo'q menda bilaman. Endi bilmayman nimaga. Men misol unga yomon ma'noda gapirmayman. Ovozimdan ko'pchilik anaqa qiladi, kibr deb o'ylaydi. Lekin gaplashib, men bilan bilgan odam umuman fikri o'zgaradi. Odamlarning fikri bilan yashash kerak emas-da. Lekin bu oddiy insonlarga tegishli. Lekin bizga emas. Biz o'sha san'atkor hisoblansak, biz odamlarning fikri bilan yashashimizga to'g'ri keladi baribir. Misol ko'chada shunaqa situatsiya bo'lib qoladi, jahl qilib ketayotganda bitta inson kelib rasmga tushay desa, men любой san'atkorga yoqmaydi u narsa. Lekin harakat qilasiz, конечно, давайте. Olasiz-da, lekin shunaqa insonlar bor, bitta insonga to'rtta rasm to'g'ri keladi. Selfie qilishadi. Tushadi yoningizda, xira chiqmabdi, xira chiqibdi deydigani olishadi. Mana shunaqa narsalar ko'p-da. To'g'ri, orzu qilgansan paytida bu narsalarni. To'g'risida, hamma orzu qilgan bu narsani. Rasmga tushsa, hamma tanisa. Lekin jon-joningizdan o'tib ketadi, shuni ham bildirmaslikka harakat qilish kerak-da. Ey, men rasmga tushmayman deb ketib qolish bu noto'g'ri narsa. Demak, sizdagi bu narsa shunchaki jiddilik, xarakter manmanlik emas. Yo'q, yo'q, menda manmanlik, xudoga shukr, yo'q, lekin kekkayganga kekkaygan boshing osmonga yetguncha degan gapga rioya qilamiz. Yer bo'lgan insonga, ya'ni zo'r muomala qilgan insonga men har doim boshimni eganman. Любой ситуацияда men misol yonimga yordam so'rab yoki nimadir ish bilan kelgan insonga men hamnaqa javob bermaganman. Telefon, masalan, oddiy telefonda. Hamnaqa narsa bordi, hayotda sizlarga bitta sekretni ochaman. Sizga kimdir telefon qiladi. Uni gaplashish toni bo'ladi-da. Alo, desa siz alo deb olasiz. Tushunasizmi? Undan impuls olishingiz kerak. Assalomu alaykum desa, okey, qalaysiz, yaxshimisiz, bo'p, ko'rishasiz. Hayotda ham xuddi shunaqa. Masalan, klipmeykerlarimiz chiqadi, ha, mana bunaqa klip olmoqchi edik, deydi, mashincha ber, deyman, qochib ketadi o'zi. To'g'risi? Bir xilla tushuntiradi, aka, sharoiti mana bunaqa ekan, mana bunaqa ekan. Men shunaqa payt bo'lgan, kimligini aytmayman, tekinga tushib berganman. Chunki sharoiti bo'lmagan ularning. Pul bergan syomkani oxirida ko'p bo'lmasa ham bergandek mana shuni oldimda qaytarib berganman. Mana shuni oldim deb shitachi qilgan, men roziman. Misol 2 kun, 3 kun vaqtim ketgan bo'lsa ham men roziman. Chunki sharoitdan kelib chiqishiga-da. Hamma o'ylaydi, ha bu osmonda yu mashincha narxi yetyapti, qimmat bo'lib ketibdi, kim deb o'ylayapti o'zini. Mayli. Misol bitta boshlovchini oladigan bo'lsak, kunlik oyligi bo'ladi uni. Televideniyada ishlaydi. Va boshqa ishlari bo'ladi. Bizda oylik yo'q. Bir yilda 6 ta kinoda o'ynagan bo'lsam, shuni hammasini hisoblab chiqsangiz, bir yaxshi bir ishda, hokimiyatda yoki birorta ishda ishlaydigan insonni bir yillik oyligi bo'ladi. Xuddi shunaqa biz xalqdagi yashaymiz. Lekin telefon qilib, qimmat otib yubordi. Mayli, otib yuborgan bo'lsa. Men aytaman, klip, masalan, klipda chiqadigan bo'lsa, telefon qiladi-da, okey, klip mashincha beramiz deydi. Menga pul berma, bo'pti, ber YouTube'ni deyman. YouTube'ni ber menga. Yo deydi. Nima? Bilaman-da, chunki YouTube 30-40 million yoki 20 million prosmotr bo'lib ketadi, yaxshi pul yechadi. Men shularga tushunmayman-da. Yana sizni yuzingizni katta qilib qo'yadi YouTube'da odamlar ko'rish uchun. Tushunarli. Xo'p, ba'zi bir aktyorlarimiz, o'zingiz xabaringiz bor, sekin-sekin show biznesdan siz aytgandek xuddi chetlashib, ya'ni chetlashdi ham qanaqa chetlashib, chet ellarga chiqib ketishdi. Va nafaqat aktyor, ko'p xalq haqqimiz chiqib ketdi. Albatta, lekin odamlarga aynan bizning sohadagilar qiziq. Ko'pchilik hamkasblarimiz chiqib ketishdi O'zbekistondan, show biznesini tark etishdi. O'zbekistonda bo'la turib, boshqa kasbda hozir ular siz ham aynan shular qatorida bo'lib chiqib ketmoqchimisiz yoki butunlay tark etmasdan ichida bo'la turib boshqa ish qilmoqchimisiz? Yo'q, mana hamnaqa narsa-da. Men ketelik ketaman demayman. Men shu yerda bo'laman. O'zim ko'nglim tortgan proyektda ishlayman. Ko'nglim boshqa ko'nglim tortmagan proyektda ishlamayman. Kak men buni professionallik kasb qilib oldim. Endi hozir men boshqa sohada ketaman, xudo xolasa, uni professional kasb olaman deb buni hobby qilib qo'yaman. Tushunasizmi? Lekin men ketelik ketgan aktyorlarimiz bo'lsiz, hammasini omadini bersin. Men hurmat qilaman har bittasini, ijodini va boshqa narsasini. Ular o'zini yo'nalishi. Masalan, men chet ellik hech qachon orzu qilmayman. Chunki chet ellik ketsam, onam bilan ketsam ketishim mumkin. Lekin onam bu yerda qolsa-da, men chet elda yursam bo'lmaydi u narsa. Men ko'tara olmayman u narsani. Ular shu yo'lni tanlashdi. Hech kim unga e'tiroz bera olmaydi, hech kim ularning fikriga qarshi ketishga haqqi yo'q. U o'zining hayotiy yo'li. Omadini bersin, bosishsin,
Agar u yoqda qo'nim topayotgan bo'lsa, endi Alloh shuni xohlagan ekan. Lekin men O'zbekistonda yashayman, Xudo xohlasa mana shu yerda ko'karamiz, bey. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bilasizmi, Shohruh xiyonat, tuhmat, yolg'on, nohaqlik mavzulariga qanaq qaraysiz va uchraganmisiz bu narsaga? Tuhmatga uchramaganman-ku. Nohaqlikda, men nohaqligiga chidolmayman-da. Masalan, ko'chada rulda yursam ham shunaqa. Tutab ketib qolaman. Lekin bu noto'g'ri narsa. Asabingiz o'zingiz yiysiz. Noto'g'ri narsa, bu kim nevrit qilsa siz, masalan, men taskin bera olaman u insonga. Yo, nima qilasan siqilib. Lekin o'zim amal qilmayman. Men yaxshi maslahat bera olaman, lekin o'zim amal qilmayman shu narsaga. Nohaqlik hamma joyda bo'ladi. Hamma kasbda, ko'chada, bozorda u insofni hammaga shunchun, masalan, yosh kattalarimiz duo qilishadi, insof bersin o'ziga hammani. İnsofi bo'lsa, to'g'ri yashaydi. Mani bitta amakim bor. Hayotiy maslahatlarni olaman har doim. Ularni gapi bilan kerak bo'lsa ish qilaman. Shunaqa amakim bor. Ko'p etalli hayotiy tajribalarni. Endi u insonlar 50-60 yilga hayotiy tajribaga ega insonlar-da. Ularni aytganini qilsangiz hech qachon kam bo'lmaysiz. Chunki ular ko'rib bilishgan xatolarni, hamma narsani qilib ko'rishgan-da. Lekin hozir oxiriga kelib to'chni maslahat berishadi. O'shaning uchun yoningizda bitta maslahat beradigan insoningiz, o'rtog'ingiz, akangiz bo'lsin. O'shanda hayotda yiqilmay, qoqilishingiz kam bo'ladi. Lekin birovning haqqiga hech qachon xiyonat qilish kerak emas. Birinchi planda mana shu narsa turishi kerak insonning miyasida. Bu oddiy gap, birovning haqqiga xiyonat qilma, xiyonat qilmaymiz deydi-yu, lekin chuqurroq olib qarasa bu juda seriozli narsa-da. O'shaning uchun birovning haqqini, birinchi hayotda birovning haqqini yemaslikni plan qilib qo'ysa, bu hammasi yaxshi bo'lib ketadi hayotda. Bu praktikadan ham o'tgan narsa, i dalshi bo'ladigan narsa. Shuna demak, Shohruh Hamdamov aynan yolg'on, tuhmat, xiyonatga uchramagan. Yo'q. Tuhmatga uchramagan, tuhmat bo'lmagan-da chunki. Chunki tuhmat qiladigan sharoit ham Xudo xolisi bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Bo'lmasin. Sevgi serialidagi obrazingiz, rolingiz o'zingizga qanaqa darajada yutuq olib kelgan? Obraz emas, rol. Bizda obraz yo'q. Shuni esingizdan chiqarmang. Yo'q, xo'p, siz doim bitta yo'nalishda ijod qilasiz, bilasizmi? Qanaqa masalan? Masalan, qaysi serialda sizni kuzatmaylik, qaysi klipda sizni ko'rmaylik, doim jiddiysiz. Hech qaysida sho'xmassiz. Nimaga? Hech qaysida anaqa boshqa yo'nalishingiz yo'q. Har xil rollarda sho'xlik boshqa emas. Doim Shohruh Hamdamov qoshlari o'yilgan. Ora-orada kulib qo'yishingiz mumkin. Yo'q, endi nima qiling? Rejissyorlar shunaqa xohlasa. Masalan, men qilgim keladi, mamlaqa bo'lsam. Men hayotda tabiatan yaxshi bilmayman. Lekin men bilishim bo'yicha ham siz hayotda ham shunaqasiz. Yo'q, hayotda unaqa emas. Yo'q, xamilon, mening xarakterim xamilon. Sekund o'zgarishi mumkin, sekundga boshqa bo'lib qolishi mumkin. Xo'ja emassiz. Yo'q, xo'ja emasman. Bilmayman nimaga shunaqa. Men har xarakterim, masalan, men garoskoplarga kimdirlar ishonadi. Men ishonmayman u narsalarga. Kimdirlar leflar mamlaqa bo'ladi. Xo'p, bo'pti, ular uchun shunaqa. Lekin situatsiyadan kelib chiqib harakat qiladi. Men miyamga kelgan narsani qilaman har doim. U noto'g'rimi, u to'g'rimi qilib ko'rib, afsuslanganim yaxshi, chem qilmasdan ko'radi. I bitta narsani olishim kerakmi bugun? Bugun olishim shart, shuni sotib olishim kerak. Ertaga olib kelib beraman, olib ketsa bo'lmaydi menga. Chunki ertagini kutishi hozir olganim menga qiziqroq, o'sha chanqoq bosiladi. Tushunasizmi? Ertaga men olish xohlamayman narsa, chunki ertaga boshqa plan bo'lib qolishi mumkin menda. O'shaning uchun xarakteriga keladigan bo'lsak, hamma inson his xarakterimda, hamma inson. Uni tushuna biladigan, yoningizda sizni tushunib, podeshka qiladigan insonlar oldingizda yuradi faqat. Chunki menda juda ham kam atrofimda o'rtoqlarim, tanishlarim, chunki bir-bir tutib qoladi-da. Masalan, uyda ham, uydagilar ham biladi, qon-qoningiz sinib ketgan, sal anu jinroq deydi, shunaqa. Sevgi serial haqida. Ha, sevgi. Sevgi seriali shu Durdona opa bilan oldik. U сложный serial deb bo'lmaydi uni. Masalan, obraz deb bo'lmaydi. Menda obraz bo'lmagan hali. Bir xil kecha chiqib olgan aktrisa, aktyorlar aytadiki, men obraz yaratdim, tudashuda. Obraz bilasizmi nima degani o'zi? Birorta bir nosog'lom insonni rolini o'ynasangiz, ana shu obraz bo'ladi. Sizga umuman qarama-qarshi bo'lish kerak. Masalan, siz jiddiy bo'lsangiz,
u jinni bo'lish kerak-da. Ana sho'x bo'lsa, ana o'sha obraz bo'ladi. Ana o'shani savolni sizga berdim. Ha. Siz obraz qanaqadir obraz yaratganmisiz? Yo'q-da. Bo'lmaydi. Chunki doim bir xil holatni ko'rganmiz-da chunki. Chunki to'xtang, sizga savol. Ulug'bek Qodirov mana, zo'r aktyor bo'lgan, hozir ham zo'r aktyor. Ulug'bek akammi? Raznobrazniy obrazi bormi? Yo'q. Bir xil ular ham, to'g'rimi? Adiz akammikan, to'g'rimi? Bir xil pachti hammasi. Alisher Uzoqovki ham bir xil. Nimaga? Chunki o'zbek rejissyorlarimiz shuna xohlashadi-da, chunki ssenariy beradi, Govdali Barbasta ketdi, sizga ta'rif beradi. Misol 26 yoshli yo 30 yoshli bola vuqorli o'ziga anaq qilgan. Bitta ssenariy men ko'rmadim. Nogiron xunikkina bola hayotdan xafa, uji hayotni jonidan to'ygan bola deb ssenariyni boshida o'qimadim-da. Bizda masalan Gollivud kinoni ildizi Gollivudda har bitta kinoda har xil obrazi bor-da. Bilsangiz, pakana gnom zvezdalar ham bor Gollivudda. Bizda bormi shunaqa odam? Oyog'i yo'q aktyorlar bor Gollivudda. Zvezda hammasi. Bizda o'zbeklar tanimasang, butun dunyo taniydi. Bizda bormi birorta oyog'i yo'q aktyor? Yo'q. Geroyina tanlashda ham chiroyli bo'lsin, bo'yi uzun bo'lsin, bo'ldi. Ovozi uni aktyorskis farqi yo'q. Gollivudda shunaqa xunik aktrisalar bor, qo'pol qilib aytganda-da. Sevib qolasiz o'shani kinoda. Bir xil krasavitsa aktrisalarni xunik qilib qo'yadi grimni. Uni ham sevasiz-da. Bizda yo'q-da unaqa narsa. Bitta tema, bola mana shunaqa. Kinoimiz shunaqa ekan-da, men boshqacha tasavvur qilardim-da kino sohasini. Уже pikka yetib kelyapti. Что bir xil ekan, boshqa narsa yo'q ekan, короче. Ko'ngil qolgan, ya'ni shu biznesga qaraganda ko'ngil sovib bormoqda. Bir xil aytadi-da, aka zo'r akasbilar. Maza qilasiz-da, hamma narsangiz bor, tuda-suda. Men savol beraman, aka nima ish qilasiz? Ha, biz aka bozorda biznes. O'sha ishingiz yaxshi deyman-da. Nimaga unaqa deyapsiz deydi. Ishoning, o'sha ishingiz yaxshi deyman. Tushunmaydi shu gapimga. Bu o'ylaydiki, nimaga unaqa deyapti? Men bilaman, o'sha bozorda magazini bor bolalar. Gap pulda emas. Ularning ishi qiziqroq bizanikiga nisbatan. Bizda bir xillik. Borasan, hammasi kibrlangan, kecha chiqib olganlar oldingi kelib hamniki. Shunaqa-da, men masalan o'sha paytdan ustozlarni hurmatni o'rniga qo'yganman, borib gaplashardim. Hozir kecha chiqib olib, men Shohruh hamdan raqib deb bilaman deganlarni ham ko'rib qoldim atrifkasini. Omadini bersin, raqib bo'lishi uchun masalan UFC nosi Makgregor bilan urush uchun Habib nechtasi bilan urushib chiqdi, bilasizmi? Juda ham ko'pi bilan urushib chiqqan-da. Ba'zi qilib qo'ysan 30 ta kino yoki 25 ta kinoda davlat kinolaridan taxlasin-da, keyin kelib saperniklik qilsin, men addushni kutib olaman insonlarni. Birga ishlaymiz kerak bo'lsa, sapernik bo'lamiz hayotda, do'st bo'lsak ham. Mana shunaqa-da. Kulgingiz keladi prosta. Prosta yuqorida aytib o'tgan gapingizda shou biznesda ba'zi bir befarosat aktyorlar deb aytib o'tildi. Demak, shou biznesda qo'shtirnoq ichida aytganda sizni jig'izga deb hurmat qilmaydigan o'sha ba'zi bir aktyorlar haqida nima deb ota olasiz? Xo'p, sizdan talab qilmaymiz ularning ismini. Ularni qaysi jihati bilan shou biznesga, ya'ni mana shunaqa nosog'lomlik olib kelyapti deb o'ylaysiz? Birinchidan ichkilik. Ikkinchidan nasha. Uchinchidan hozirda yoshlarimiz dorilar chakib yuribdi, qanaqa ichib yuribdi. Mana mana shu narsada ko'proq ta'sir qiladi. Shu insonlar nosog'lomlikka kelib chiqadi shu narsadan. Mana shu narsalarni yo'qotolmayapmiz, nima qilaylik? Hozir ko'chada juda ham ko'p bolalarni ko'raman. Hammasi o'zida emas-da. Dori ichib olgan, nasha chakib olgan kimdir, kimdir aroq ichib olgan. Endi uni hayoti yo'li. Bu faqat hamkasblarimiz ichida. Bu oddiy xalq ichida. Shunaqa. O'sha narsa ko'proq. I soxtalikda. Men o'ylardim, do'st bo'larkan shou biznesda, to'y shou biznesda emas, mana shu bizani sohamizda deb o'ylab yurardim-da shu kungacha. Bo'lmas ekan-da. I bank sohasida ham bo'lmas ekan o'rta. Har bitta sohada ba'zi dushman ekan-da hamma bir-biriga. Lekin bitta sohada qiz bilan bola podrushka o'rtoq bo'lishi mumkin. Chunki u противоположный пол-da bular. Bu erishgan masalan men Sitor misol Alimjonovani rolini o'ynamayman, to'g'rimi? U meni rolimni o'ynamaydi. Bizda anaqa ko'ra olmaslik bo'lmaydi hech qachon. Masalan, Sitor Farmonova. Farmonova bilan ham yaxshiman. Bular bilan o'rtoq bo'la olasiz-da, lekin erkak aktyorlar bilan o'rtoq bo'lmaysiz. Aka-uka bo'lishingiz mumkin, lekin o'rtoq bo'la olmaysiz. Chunki ba'zi ko'ra olmayotgan-da, men hayron qoldim shu narsaga. Endi men bilmayman.
Ben de mesela koramazdı, çüstü, bulmayan bulmuyordu yani Kuda kalısı. O yüzden çünkü Kuda bir yaratkendir. Allah'a şükür. Ne alamıyım ben. Bas şu fakat işler gereğiydi. Bana bitti şey arım var. Razvivayçiz, это все раздражает dedi. İşler gereği böyle, yürüyüş gereği. İnsan daim mehrini ota-onaga, jigarlarga ve farzandlarga beradi. Siz onangizni hamma onasini juda ham qadrlaydi va siz ham onajoningizga bo'lgan mehringizni qanaqa darajada ko'rganmiz. Shunaqa muxlisimizdan savol kelganki, mana aynan shu savol, shunaqa savol kelganki, bu Shohrux Hamdamov o'sha oilalimi degan savolga, ularning kichkina o'g'ilchalari bor. Doim storylarida yonlarida oladi, i u bolacha Shohrux Hamdamov. O'xshaydi. Kopiyasi. Shohrux Hamdamov. Familiyasi ham Hamdamovga. Shohrux Hamdamov bekitib oila qurgan nima? Muxlislarni yo'qotib qo'ymaslik uchun bekitadi yoki u bolacha haqida to'g'risini aytsam, bir marta ko'zim tushgan bolachaga, lekin siz ko'p qo'yib borar ekansiz aytishlar bo'yicha. Buni o'g'lim desam ham bo'ladi. Onalari boqadi. Ayollari yo'q degan savol kelgan. Mana savolning nuqtasi. To'g'ri qilmas, lafirli yo'q. Biz bizda ikkita yonmagan uy. Bittasi akam yaşaydı, bittasi biz yaşaymiz. Akamın ikkita oğlu var, bitti kızı var. En kichkina oğlu o'sha Miron Shoh. Unga Instagram'ım açıp qo'yishgan. Miron Shoh Hamdamov qilib. Har kuni birga endi hamma jiyanlarimni yaxshi ko'raman. Buni ko'proq yaxshi ko'raman. Chunki u kichkina bo'lgani uchun hali i yoshligimga to'g'risi o'xshaydi. Rasmni endi yo'q-da. Yoshlikdagi rasmlarim bor, uyda bir xil o'sha Miron Shoh men bilan. I og'irligi ham katta tug'ilganda-yu pompaloq bo'lib. O'shaning uchun endi istoriyaga qo'yaman. Ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi. O'g'lim deb o'ylaydi. Lekin o'g'lim o'zim katta qo'yamiz. Kak o'g'lim dey. Hali o'zimni o'g'lim bo'lmasa ham. Jigaringizning farzandi, insonimiz farzandi bo'ladi. Insonlar har doim hamma jigarlarini farzandini buni o'zingiz ham bilsangiz kerak, o'zini bolasiday qabul qiladi. Bolasi borga chiqarib qo'ymanglar, iltimos. Demak, azizlar, aynan o'zingiz ham boshqalar qatorida jiyanlaringizni sevib o'ynatishingiz mumkin. Oilada kichkintoylar ko'p bo'ladi. Bu degani farzandi bor ekan degan gap qilish kerak degani emas. Iltimos, har bitta narsani ehtiyot bo'lib, imkon qadar har bitta gapni tuhmat darajasiga ko'tarib qo'yishdan ehtiyot bo'lamiz. Bu musulmonchilikka ham to'g'ri kelmaydi va ertaga o'sha insonning shaniga ham to'g'ri kelmaydi. Demak, bilib turganingizda Shohrux Hamdamov hali oila qurmaganlar va ular shunchaki jiyanlari farzandi bor ekan degani emas bu. Xo'p, bu mavzudan ozgina yana yuqoridagi mavzuga o'tamiz. Ya'ni o'zbek kino haqida. Men nega aynan bunday, nega bunday deb savol bermasam, sizga bitta qisqa qilib beraman. Alisher Uzoqovni intervyularini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Nega aynan Alisher Uzoqov o'zbek kino haqida unaqa gap aytganlar va siz ularning fikriga, o'zbek kinoga qanaqa qaraysiz aynan bu gapga? Qarang, o'zbek kino deganda o'zbek millati turibdi-da hozir mana o'zbek. Shuni o'zbegini hozimda olaylik-da, kino haqida gaplashamiz. Ya'ni o'sha o'zbek kinosi, lekin o'zbek millatini olamiz. Qarang nima bo'ldi. Alisher Uzoqovni intervyusini boshdan oxirgacha ko'ryapman. Chunki nimaga? Biz shu mavzudamiz, o'zimiz shu sohada yuramiz, to'g'rimi? Gapida jon bor ekani, ko'p joylarida endi u shaxsiy fikrini bildirgan. Masalan, ko'pchilik gapirdiki, shuncha nonini yeb, tipa anaqa qilsan, nolib olsanmi degan gaplar ham, kommentlar ham bo'ldi u insonga. Endi u inson o'zi uchun siqildi, o'zbek millati uchun siqildi-da. Shu o'zbek millatini biz yaxshi kino bera olmaymiz, yaxshi bir mahsulot bera olmaymiz deb siqilganini ko'p o'zbek sal kengroq o'ylamagan insonlarimiz, sen O'zbekiston tashlab ketding, vatan xoiniga ham chiqarib yuborishdi-da. Unaqa emas, hamma narsani har xil taraflama o'ylasa bo'ladi-da. Kinoga keladigan bo'lsak, kinoda hozir o'zgarishlar juda ham katta, nimadirlar deyishadi. Masalan, Turkiyani oladigan bo'lsak, Turkiyalar badiy filmlari bilan uncha rivojlanmagan, faqat seriallari bilan rivojlangan. Mana borib ko'rdik, Syomochniy plashatkasini ham ko'rdim, ularnikini, bizanikini emas. Juda ham katta masshtabni anaqa ishlaydi-da. Masalan, biz o'zbek kinoda bitta avtobus bilan 2-3 ta mashina, texnikalar bilan 4 ta mashina bo'lsa, bir ta obyektga boradigan bo'lsangiz.
Bu yerde bir 20 ta katta mashina turibdi, kostyumer, furgon ajelni, aktyor vagini ajelni, hamma narsa ajelni taqlangan. Lekin aktyorlari zvezda emas hali, yulduz emas. Lekin ularga shunaqa sharoit qilib berishyapti, shu ishlash uchun. И ular ishlamasa, keyin rejissyor so'rab oladi, "Men senga shuncha sharoit qilib berdim, mana bitta parod qo'ysan. Davay ketur" deydi, ketqizib yubordi. Shuning uchun inson aktyor Turkiyada jonini berib ishlaydi. U yerda ko'tarilish juda qiyin ekan-da. Biz mana shu o'zimiz filmimiz bilan suratga kino oldi, u yerda bitta Bag'dad Inchi degan aktrisa bilan tanishdim. Endi boshlayotgan aktrisa ekan. Jaloliddin Manguberdida ham o'ynagan ekan. U yerda gaplashyapman. Juda qiyin ekan ularda chiqish. Bizda pul berib chiqib ketaverasiz-ku. Ularda ko'proq mahorat talab qilinar ekan-da. Bizda unaqa emas. O'zbek kinoimiz rivojlanishi uchun nima bo'lish kerak? Qo'pol qilib aytganda noto'g'ri tushunishi mumkin hozirgi yoshlarga ko'proq yo'l berish kerak-da. Bizda yoshlarga yo'l beryapmiz, yoshlarni bunga o'rgatyapmiz deb ko'pchilik aldiydi bizani o'sha chinovniklarimiz, mansab egalarimiz-da. Lekin o'sha yosh bo'lib o'sha mansab egasini oldiga kirsangiz, nima kerak senga deb muomala qiladi. Lekin uni shiori o'zi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytganda yoshlarga yo'l berish kerak. Yoshlarni anaqasini kelajagini rivojlantirish kerak degan aniqiga amal qilishmaydi. Hammasi birorta yosh chinovnik ko'rganmisiz? Bir 25-26 yoshli. Ko'rganmiz, ko'rmagansiz, to'g'rimi? Endi hozirgi prezidentimiz yangi O'zbekiston bo'lgani uchun hozir sal ko'payapti yangi yoshlarni darajasi, ya'ni katta mansabda ishlaydigan yoshlarimiz bor hozir. Oldin bo'lmagan. O'zbek kinoda hozir unaqa narsa yo'q. O'zbek kino rivojlanyapmiz, yorib-yorishyapmiz deyishadi-yu, lekin hech qanaqa rezultat ko'rmayapmiz. Biz faqat ehson uchun ishlayapmiz. Kuniga misol 200 qanchadir ming so'm, 3-4 oy vaqting ketadi. Turkiyaga borib kela, xo'p, biletingni olib beradi bo'pti, yeb-ichdingni qilib beradi, bo'ldi. Nima bo'lsa, nima deydi, Turkiyaga borib kelasan-u, masalan shunaqa taklifda bo'ladi-da, aktrisalar aytib beradi. Nech pul berasiz desam, Turkiyaga borib kelar ekanmiz yoki bir bolaga borib kelar ekanmiz deyapti. Nima deysan shunga deydi. Endi bo'pti, Turkiyaga borib kelganda ochib yurgan deyman O'zbekistonda. Bizda sistema noto'g'ri. O'zbek kinoni qani edi endi mundo ba'zimi o'rishsin bo'lsa-da, xudo xolisi bo'lar balki, mana institutni bitiryapmiz. Mana shu joyga o'tirish maqsadim bor. O'zbek kino milliy agentligini, ya'ni raisi bo'lish. Nimaga? Bu mansabdor bo'lishda emas. Mana shunday yoshlarni yig'amanda, u yerga tushayotgan pullarni-chi, bilasizmi, qanaqa kinolarsa, kinolarsa bo'ladi u pullarga. Yorvorsa bo'ladi-da. Lekin bizda ko'p hozir tanish bilishlarimiz, birorta proyekt olib borsangiz ham tanish bilish, misol siz hozir zo'r ssenariy yozing. Masalan, Marvel sizni ssenariyingizni olishi mumkin-da. Lekin shuni o'zbek kinoga olib borsangiz, otvorsa nima bu deyshadi. Tushunasizmi? Lekin qanaqadir yo'llari bor, tanish bilishlar bilan kirsangiz, u ssenariyist o'tib ketadi, sizga keyin kinoni berishadi. Sel o'zbek film yopilib ketdi-yu. Bilasizmi, tarixda bo'lmagan narsa edi bu. Tarixda ochilgan o'zbek film ish faoliyati to'xtatildi, ma'lum bir sabablarga ko'ra. Endi men neytralni odamman, aktyorman, o'zim fikrim bildirishim mumkin. U yerda nima bo'lgan, qanaqa yozuv-chizuvlar bo'lgan, unga aloqam yo'q. Lekin men o'zim fikrim anaqalar bor u yerda. Nahal, akulalar bor. Yeb-yeb o'rganib qolgan insonlar bor, ko'p emas lekin. O'shalarni polni tozalash kerak-da, shunda yoshlarga berib qo'ysa o'shatdi. Yoshlar deganda qak, bizani yoshliklarga emas. Misol bor yosh rejissyorlarimiz hali o'shalar yorvorsa bo'ladi. Misol o'zbek film ishini sevadiganlar. Ishini sevadiganlar-da. Ham gonorar zo'r qilsa bo'ladi, ham ishchilar maza qilib ishlaydi. Bizda prichtena hamma narsa. Shuning uchun qimmatlashib ketadi, naloglarimiz oshib ketadi, aktyorlarga bir tiyin. Lekin kinoni odam qiladigan aktyor. Sizda bo'lsa, Javohir Zokirov bitta intervyu bergan. Stoymiz eshaga nech pul edi? 200 tisch so'm dedi. Aktyorniki 160 ming edi. O'sha bizani proyekt edi-da. Biz bir ishlaganmiz edi Javohir aka bilan Parvoz degan filmda. Rostdan eshigiga kelgan 200 ming to'langan eshigiga, aktyorga 160 ming to'langan-da. Biz hozir ehson qilib ishlayapmiz o'zbek filmlarga. Ochiq oydin aytaman, o'zbek kinoda qaysi o'zbek kinoda o'ynagan bo'lsak, biz ehson qilib ishlaymiz. Ya'ni qanaqa vaqtimizni beramiz. Bergan puliga misol bir o'sha yerda obed, nimadirlar ichib yo'q qilasiz o'sha pulni.
Lekin uyga orttirib, men bu uy qurdim yoki men bu mashinani oldim degan narsa bo'lmaydi. Mashina olgan mashinalarimiz, yurgan kiyimlarimiz hammasi chastni proyektlardan, reklamalardan, kliplardan, tudajudalardan bo'ladi. O'zbek kinoda aktyor boyib ketmaydi. Lekin boshqa ishingizni bek yig'ishtiring-da, mana siz professional aktrisa bo'lmoqchisiz, to'g'rimi? Professional aktrisasiz deb bo'ldim, men o'zbek filmda ishlayman, o'zbek filmga boring, boshqa ish qilmang, ochizdan o'lib ketasiz. Men sizga aytaman. Ochizdan olib ketasiz. Rostdan, chunki nimaga? Bitta kinoda rol o'ynaysizmi? Plus 3 oydan keyin tushadi. 3 oy nima qilasiz? To'g'ri. Albatta qo'shimcha ish demak bo'lishi kerak. Bo'lish kerak. 3 masalan, men shunga hayron qolaman-da. Mana hozir mana bitta serialni tugatdik, telefilmmi seriali? Davlat buyurtmasiga asosan serial endi. 30 ta serial. Tugatdik. Puli hali tushgani yo'q. Biz gadoga o'xshab telefon qilishimiz kerak ularga. Qachon pulni tashlab berasizlar deb. Ular o'z vijdoni qiynalib, pulni ham tashlab bermayapti, lekin tashlab beradi, hech qayerga bora olmaydi. Vaqti-vaqtida emas-da, lekin o'shanga 3 oy umrimiz ketdi. 3 oy syomka bo'ldi o'sha serial. Lekin puli mana уже tugaganiga 1 oy bo'lgan bo'lsa, 4-4-chi oyda endi tushadi. Hozirgi kunda sizni qaysi serialga taklif qilishgan va muxlislaringiz aynan sizni qaysi yangi proyektlarda ko'rishlari mumkin? Seriallarda ko'rishlari mumkin. Oy, Dilozor degan serial Asal Shodiyeva bilan ishladik birinchi marta. Kinolardan bir kunlik to'y, Sitora Farmonova bilan u yerda o'ynadik, Davlat kinosi ham. Hali efirga ketmagan. Yo'q, hali. Syomkasi tugadi. Ay, nomi esimdan chiqib qoldi. 6 narsani tugatmoqmiz-da hozir, lekin nomi esimda yo'q. 6 narsa tugatilish arafasida. Da, 4-tasi tugadi, 2-tasi qoldi. 2-tasi ham mana shu bir oylarda tugab qoladi, xudo xolis. Bular kino, serial aralash. Aralash. 3-ta kino, 3-ta serial. Bu yilgi plan bitdi-da. Menda plan bo'ladi o'zi. Masalan, oldin 2-ta edi planim. 2-ta kinoda o'ynayman bo'ldi. I 2-ta 3-ta klip bo'lardi. Hozir ko'payib ketib qoldi endi. Bo'ldi. Demak, 6-tadan tashqari boshqa bu yil hisobiga chiqmoqchi emas. Yo'q, chiqmayman. Chunki medaga tegib qolishingiz mumkin-da. Ko'p san'atkorlarimiz bilmaydi. Aytsang, kattalikda bo'ylaydi. Inson o'ziga plan qo'yadi-da. Masalan, menga savol berishadi. Aka, nimaga chiqmay qo'ydingiz ko'chada? Masalan, yoshi katta do'dalar so'rasa, ham xursand bo'laman. Ha, bolam ko'rinmay qo'yding. Nimaga chiqmayapsan? Desa, men aytaman. Вот именно mana shu gapinglarni eshitish uchun men kam chiqyotdim. Вот endi chiqaman deyman-da. Chiqursiz, hamma kanalda odamni ko'yni aynib ketadi birinchidan. I sizni karyeringiz to'xtab qoladi. Masalan, hozir men tap-tap rejissyorlarga chiqib, da menga klip mashinchadan sallaga qilib beramasam, bir 30 ta klip taqlab beradi hozir. 30 ta klipni oladi-da, bo'ldi, sizni karyeringiz bir 3 yilga to'xtaydi keyin yoki 5 yilga bo'lmasa. Kam-kam xo'red, hamisha xo'red deydi-yu. Misol, bir xil payt pul kerak bo'ladi, hamma insonda kamchilik bo'ladi, erkak kishisiz. De chiqadi sizga telefon, "Oke, mashincha qilib bering" deydi. Bersang bo'ladi, bir kunda topasan o'sha pulni. Lekin yo'q deyish kerak nimaga? Och qolsang, Mamutning karyerang tururadi-da. Pulga og'zingga 5 ta qo'lni tiqursang, bo'lmaydi, odam medasiga tegib qolasan odam. Tushunarli. Demak, sizga oxirgi savolimiz bilan murojaat qilamiz-da va jonli efirga o'tamiz, chunki muxlislarimiz kutib qolishdi. Bu hayotda armoningiz nima? Armonim yo'q. Bilasizmi nimaga? Men ko'p mana shu savol hech kim bermagan, lekin birinchi marta siz berasiz, lekin buni o'zimga o'zim beraman-da. I o'rtoqlarimga ham aytaman. Mani armonim yo'q ekan, o'rtoq, Allohga shukr deyman. Nimaga? Chunki hammasi zo'r ketyapti. Hammasi zo'r, yashashimiz zo'r, uying yaxshi, mashinang bor, hamma qatori. Xalajingni ochsang, xalajingliging to'la, atrofingda o'rtog'ing, glavniysi oying yoningda. Armon endi kelajakda inshaalloh bo'lmasin ham, bo'lib qolishi mumkin, balki hayot bu. Hozir armonim yo'q. Hammasi zo'r mendi. Ko'rsatamiz. Har doim shunaqa bo'lib qolsin. Maroqli suhbat bo'ldi va jonli efirga o'tishimiz kerak. Juda ham boshlaysizlarmi degan savollar kelyapti. Yaxshi, yaxshi savollar bo'lsin-da faqat. Ko'p-da, mana shuning uchun efir qilgim kelmaydi. G'alati savollar berishadi, to'g'ri.
O'zi odatda ko'rsatuvimiz so'ngida doim bizga kelgan mehmon san'atkorni Instagram sahifalari orqali jonli efir qilardik. Xabaringiz bor. Bu gal bundan sal istisno bo'ldi. Sal boshqacharoq o'zgaradigan bo'ldi. Mehmonimiz o'zgacha shekilli bu gal. Aynan jonli efir mani Instagram sahifam orqali, ya'ni Marjona Mirzaliyevani Instagram sahifasi orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va bu efirimiz chiqquncha sizlar ko'rib olgan bo'lasizlar. Hozir aynan sizlarga qisqacha efirdan kesib joylashtirib o'tamiz. Boshladik, demak. Hop. Привет, привет. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun. Biz hali ham jonli efirdamiz. Odatda san'atkorimizni o'zlariga berib salomlashtirardik. Va ulardan keyin men telefon olardim, lekin bu yerda meni podpisiklarim, kechirasizlar. O'shaning uchun sizlar bilan hozir men suhbatni boshladim. Postimni, ya'ni istoriyamni ko'rmaganlarga eslatib o'taman. Bizi Almedia kanalini jonli efir, ya'ni oxirgi blokun jonli efirini hozir boshqaryapmiz. Bu gal sal o'zgacha, uzr so'rayman, san'atkorni o'zini profillarda bo'lmayapti. Mani profilimda o'tkazishga qaror qildik. Iltimos sizlardan faqat mani serialim haqida savol bermaydinglar. Ketdi mani serialim haqida savollar. Xo'p, hozir Qodirxondan salgina uzoqlashamiz. Bugungi mehmonimiz haqida sizlarning savolingiz qiziq. Keyin o'zim jonli efir qilganda o'zingiz beraverasiz savollarni, xo'p. Bugungi mehmonimiz bizada Shohrux Hamdamov. Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech. Hali kech bo'ldi uje. Soat 8 bo'libdi-ku. Savolingiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Qanaqa savoldan qat'iy nazar, shaxsiy bo'ladimi, ijoddan bo'ladimi? Javob berishga harakat qilamiz bugun. Xo'p. Ko'pchilik aytadi, Shohrux Hamdamov ko'p savollarni o'qimay o'tkazib yuboradilar deb ko'pchilik aytadi va bugun aynan Shohrux Hamdamovga beriladigan barcha savollarni maket-maket tez-tez o'qishga harakat qilaman. Bu tez-tez javob berishim kerak-a? Tezkor savol javob to'xtab qolmaydilar. Allohga shukr, shu inson bilan sizlarni yonma-yon ko'rmoqchimiz. Biz partnyor emasmiz. Hozir biz ko'rsatuv proyektidamiz. Bular yangi serial bo'lishadi. Shahzod bilan nima sabab urushdingiz? Hech narsa bo'lgani yo'q. Zo'r aktyor ekansiz, ishingizga omadlashdi. Rahmat. Nega doim jiddiysiz? Yo'q, nimaga? Oilada nechta farzandsizlar? 3ta farzandmiz, akam, opam, men. Eng kichkinasi o'zimman. Shohrux koronavirus bo'lgansiz deb eshitdik, rostmi? Ha, boshida 1 yil. Endi bo'ldimmi, yo'qmi bilmayman, men bo'ldim deb o'yladim. Marjona, sizni serialdagi partneri Shohruxdan qizg'anmaydimi? Bular ham meni hamkasbim. Zulmat va Ziyo serialida o'ynayapsizlarmi? Yo'q. O'ynamaymiz. Xudo xolsa boshqa proyektlarda ko'rib qolasizlar. Marjona, bir marta iltimos, Shohrux ekan ham macho deb ayting. Bu meni serialdagi rolim, kechirasizlar. Eng chiroyli aktrisa bilan birga o'tirgan ekansiz, bilsangiz bilasiz. Salom Marjona, Shohruxga salom ayting. Iltimos, meni direktdagi SMS-larim hech ham ochmaydilar, ulardan xafaman. Nimaga? Yo, endi direkt to'g'risman, ocha olmayman, tan olaman bu narsani. Shunaqada endi kechirasizlar. Shahzod pulini nega bermagansiz? Yeb yuborganman-da, kerak bo'lib qolgan edi o'sha payt. Bu tarqab ketadi efir. To'g'ri qilma. Unaqa narsa bo'lmagan, bu shunchaki bo'lmagan gap bo'lgan. Shohrux Hamdamov qaysi partnyor bilan o'ynash yoqadi sizga? Yaxshi partnyor bilan. Nechinchi yilsiz, nomeringiz berar ekansiz? Bo'ldi, hozir yozib qo'yaman efirdan. Shohrux Hamdamov administratorlari bormi? Administratorim bor. Bor administratorim. Nega Shahzod bilan ringga bormadingiz? Bu haqida keyin to'xtalamiz. Hozir qaysi kinoda rol o'ynayapsiz? Hozir 6ta film. Bilmayman nomini, to'g'risi. Qaysi partnyor bilan o'ynash sizga yoqadi va nega bitta ayol kishi partnyoringiz bilan janjallashgansiz? Qaysi kim bilan janjallashgan ekanman? Kimligini aytib o'tinglar. Ko'stoymasin sizlarga deyishibdi. Rahmat. Shohrux Hamdamov sevgan insoni haqida doim bekitadi. Nega? Chunki yo'q-da, nimasini bekitaman. To'g'ri. Nega Shohrux Hamdamov shu yoshgacha uylanmagansiz? Marjona, nega shu yoshgacha erga tegmagansiz? Kechirasiz, bu shaxsiy savol. Shu yoshgacha bir 50ga kirib qo'ygandi. Da, qarib ketdik. Nega sevganim yo'q deb inkor qilyapsiz? Yolg'on gapirar ekansiz. To'g'ri, ajoyib. Siz bilar ekansiz. Har bitta serialda o'ynagan partneringiz o'zingizga yoqib o'ynaganmi yoki negativlari bo'lganmi? Negativlari bo'ladi har doim. Bo'ladi.
birga kinoda rol o'ynash niyatingiz bormi deyshibdi. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Nega xafala hozir? Savollarimdan qiynalib ketdilar. Shohruh bilan juda ham zo'r partner bo'lasizlar. Rahmat. Xudo xolisa. Shohruh nechinchi yilsiz? 95-chi yil. Millatlari nima debdilar? G'irt o'zbek, o'zbak. Qo'qonli ekansiz, men andijonli deb eshitgandim debdilar. Yo'q. Ahad qayum kinosida o'ynasmi? Ha, yo'q. Qo'qonlikman, zo'r ma'lumotlar. Hamma kinosida o'z ovoz berasmi? Albatta. Turklarni kinosida rol o'ynab keldingizmi deyshibdi? Turklarni kinosida endi sentyabrda xudo xolisa biz o'zbek kinoni suratga oldik bu yerda. Sentyabr oyida bir yengillik qilamiz inshaalloh. Turklar bilan obrazini. Yaqinda ko'chada kim bilan urushib qolgandingiz? Sizni ko'rib qoldik. Endi bo'lib qolishi mumkin. Erkak kishi endi hamma insonda kerak. Eng sevgan serialist qaysi? Yo'q unaqasi. Endi mos partner bo'lgan ekamiz. Ikkalamizda ham mos juftlik bo'lgan ekan. Rahmat. Hali juftlik emasmiz. Hali hech qaysi serialda o'ynamaymiz. Bu shunchaki ko'rsatuv, tez orada chiqadi. Kuzatib boringlar. Almedia kanalida ko'rishingiz mumkin. Tojikistonga kelib rol o'ynagan bo'larmidingiz, rejissyorman debdilar. Konechno, inshaalloh. Nasib qilsa o'ynaymiz. Tojikcha bilmaydilar-ku. Nima qilib bilaman? Famdam tojikcha. Medonam. Name famet, gavnazanes. Munisa Rizayeva bilan o'rtalarida nima bor? Hech narsa yo'q. Munisani opam yaxshi ko'raman, Abdushi. Salom, yaxshimisiz? Shohruh, millatingiz o'zbekka o'xshamas ekan. Yo, nimaga? Men o'zi original o'zbeklar Saruchadan kelgan bo'lgan oldin, agar tarixga nazar soladigan bo'lsak, biz rostakasim o'zbekman. Qirg'izistondan sizni juda ham yaxshi hurmat qilib ko'rishar ekan. Rahmat. Qirg'izistonga xudo xolisa yaqinda tashrif buyuramiz. Mana shu avgust oyida hamilarga xabar beraman, ko'rishamiz. Mamcha efirga ketamiz. Barcha savollaringizni berib bo'ldinglar. Biz yana qaytarib o'taman. Ko'rsatuv proyektidamiz. Hech qanaqa serial syomkasida emasmiz. Bu ko'rsatuv ikki. Tez kunda xudo xolisa YouTube kanalida chiqadi. Almedia kanalida ko'rishingiz mumkin. Mos juftlik sizlar deb serial o'ynaganimizdan keyin aytasizlar. Xayr, salomat bo'linglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Boringlarga shukr. Vaqtingizni ayamasdan efirga kirganingiz uchun vaqtingizga rozi bo'linglar. Rahmat katta. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, aynan mana shu bugungi suhbatimizni Almedia kanalida ko'rishingiz mumkin. Va biz yaxshi bilamiz, hozirgi prime efir 1 soat ichida uje hamma yerga tarqaydi. Sağ bo'linglar, ko'rishamiz, sizni yaxshi ko'ramiz. Bugungi suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Mana jonli efirni ham tugatib oldik. Shohruh, sizga rahmat. Vaqtingizni yana bir bor qaytaraman, ayamasdan kelganingiz uchun. Suhbat juda ham maroqli bo'ldi, menimcha. Barcha muxlislaringiz o'ziga kerakli javoblarni olishdi. Va bundan keyingi ishlaringizga rivoj tilaymiz. Shu bilan birga hamma bilan xayrlashamiz. Siz xayrlashib olsangiz, keyin yakunlaymiz. Almedia tomonidan hozir bir kichkina bir suhbat uyushtirdik Marjona bilan birgalikda. Juda ham yaxshi savollar bo'ldi. Hammasi yaxshi, ko'ngil to'ldi. Inshaalloh YouTube'da endi o'zingizlar ko'rib, mana fikrlarni bildinglar. Sizlarni men har doim yaxshi ko'raman. Boringlarga shukr. Mana shunaqa oldin muxlislarim deyish kasal anaq qilardim-da, xijolat bo'lardim-da. Hozir muxlislarimni bemalol ayta olaman, chunki azgina bo'lsa ham shu darajaga chiqdik. Boringlarga shukr, sizlarni yaxshi ko'raman. Vaqtingizga rozi bo'linglar har doim. Xudo xolisa Marjona bilan keyingi proyektlarimizda ham inshaalloh kuzatib boringlar. Nasib qilsin birga ishlash. Sizlarni yaxshi ko'raman. Xudo xolisa. Barchalarga rahmat. Ozgina vaqtda biz bilan birga bo'lganingiz uchun. Mana sizlar sevgan aktyor bugun sizlar bilan dildan suhbatda bo'ldi. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' salomat bo'linglar. Keyingi dasturlarimizda Almedia kanalida yana sizlar bilan sevib kutgan boshlovchingiz Marjona Mirzaliyeva birga bo'ladi.